Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Bugun sizga ozishning yana bir ajoyib usulini ko'rsatib bermoqchiman. Bu usulimizdan foydalanib, tanadagi butun ortiqcha yog'lardan xalos bo'lasiz. Endi siz bilan birlikda tayyorlashni boshlaymiz. Bu uchun bizga har doimgidek bironta idish kerak. Idishimizga 1 choy qoshiq limon sharbatini solamiz. Bizga yana 1% yog'siz qatiq kerak. Qatig'imizni idishimizga solamiz. Ustidan yarim choy qoshiq dolchin qo'shib, masalliqlarimizni yaxshilab aralashtiramiz. Mana ichimligimiz tayyor. Bu ichimligimizni har kuni yotish oldi 1 stakandan tayyorlab foydalanamiz. Tanadagi ortiqcha yog'larni yoqadi, qorinni yo'qotadi. Bu usul yordamida siz xohlagan vazningizga ega bo'lasiz. Azizlarim, hammaga tavsiya qilaman. Ortiqcha yog'lardan qutulmoqchi bo'lsangiz, bu usuldan albatta foydalaning. Azizlarim, agar kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, obuna bo'ling, hamisha foydali videoroliklarni ko'rib borasiz. Videoni shu yerda yakunlayman. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.